Barchangiz yalangalar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men Otkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolgimiz xo'sh xonadondan bo'ladi. Orqamizda turgan 099 avtomashinasini sizlarga bir ko'rsatib o'tmoqchiman. Kimdir agar olmoqchi bo'lsa, o'sha ekranda telefon nomerlar qoldiramiz. Shu telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Avtomashina egalaridan o'sha holati ajoyib, idealni holatda. Zang ko'tarib, churib ketgan joylari yo'q. Mashina tayyor yurib turgan mashina. O'sha agar bir ko'rsatib o'tamiz. Kimga ma'qul bo'ladigandek bo'lsa, bemalol ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Avtomashina Buxoro viloyati Peshku tumaniga turibdi. Bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Narxi ham ko'p, bunday qimmat bo'lmagan narxlarda. Qani, videoga marhamat. Aziz do'stlar, mana shu 099 avtomashinamni sizlarga bir ko'rsatish uchun men bugun shu mashinani sizlarga syomkasini qilish uchun keldim. Mana shu avtomashinamiz mana tashqi ko'rinishini sizlarga bir polnosti bir ko'rsatib o'taman. Avtomashina egalaridan ko'p yurmagan, ezilmagan mashina. Churib ketgan joylari yo'q avtomashinamizni. Holati ideal holatda. Mana shu mana. Avtomashinamiz mana yon tomondan ko'rinishlari. Hozir motor xonalarini ochamiz. Bemalol. Yoqilg'isi qanaqa to'g'ri? Propan. Yoqilg'isi propan benzin. Benzin ham ishlaydi. Propan benzinda ishlaydi. Ich salonni bir ko'rsatib o'taman, keyin motor xonalarini ko'rib o'tamiz. Mana ichki salonlari, eshiklarimiz uchta, mana bu yerlarga e'tibor beramiz. Chotka holatga turibdi. Chixol kiygizilgan. Ninolim tashalgan, rezinalar tashlab qo'yilgan. Avtomashinamizning ichki salonlari mana. Korobkasi mexanika chotka holatda. Mana orqa salonlari mana. Bu mashinamiz mana taklarini sizlarga bir ko'rsatib o'taman. Taklari ham ajoyib holatda. Endi esa motor xonasini bir ko'rib o'tamiz. To'g'ri oching qara buni. Men ochmadim buni. Mana avtomashinamizning motor holatlari. Yoqilg'i, propan va metan. Mana bu birkalar mana. Kim agar tushunadigan bo'lsa agar. Mana bu yerda mana o'zini nomlari pechatlari turibdi. Qolmaganman. Ha, yuzi bir prosta asfalt qilingani, prosta ichkariga umuman kraska tegmagan. Mashina kamchiligi yo'q, mashinaga yurib turgan mashina. Bagajini ham ochasin to'g'ribdi. Mana ruchkachalari ham konkret mana. Eshiklarni ochishga e'tibor beramiz. Mana. Ortiqcha shumlari yo'q. Diskalar o'ziniki-a, to'g'ri bu. Zhuglovskiy o'zining diskalari. Rang, endi buni maloshin deymiz-da buni, rangi to'g'ri. Bejivimi? Bejivi. Shu orqa yuk xonasi mana shu mana. Dehqon odamning mashinasi. Shu zapaskan joyiga propani turibdi mana. Orqa yuk xonalari ham ajoyib. Zapaskasi bo'lmi to'g'ri buni? Zapaska qo'shib beramiz-a. Zapaskasini qo'shib beramiz, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Shu to'g'ri buni narxini nech bildingiz endi? 25. 25 ha. Kelishamiz. Savdosi bor. Qo'yish, оформление, notarius, patarusga muammosi yo'q ha, mashina taqiq paqiq emas. Shunday pul sanaladi. O'sha notarius ustiga mashina prima oform bo'ladi. Xo'sh, dokumentatsiya ishida muammosi yo'q. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. 25 million so'm narx so'ralibdi, yana kelishiladigan joyi bor. Telefon nomeringizni ayting. 93. 93lik 652. 652 21 27. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Avtomashina Buxoro viloyati Peshku tumaniga turibdi. Bemalol xarid qilsangizlar bo'ladi. Mana shu avtomashinamiz. Mana kamchiligi yo'q mashinani. Propan solinadi, gaz, benzin solinadi. O'sha propanga ham, benzinga ham yuradi. Yil nechta o'g'i buni? 96. 96-yil ishlab chiqarilgan Jiguli. Yurgani aniqmi to'g'i? Aniq. Yurgani aniq, o'ziniki bir ko'rsatib o'tamiz. O'sha tablosini. Ha, bular zamokni ochsangiz ochilar ekan. Nechta ko'ring qani? 160. Ha, u yo'g'iga ekan. 160 1000 ta. Mana 161 ming kilometr yurgan yo'li.
Xo'sh, xulas qilaman mana shu mashina. Kelasizlar, ko'rasizlar, ma'qul bo'lsa agar, bemalol xarid qilib olasizlar. Mana shu VAZ 21099 avtomashinamiz.